Xudo aytayapti: "Sa'alaka ibadi anni", men haqimda so'raydilar sizdan ey Muhammad. Shunda ayting: "Fa inni qaribun", men shuna zotmanki, men yaqin zotman bandalarimga. Xudoni yaqin deb ayting. Shuni butun vujud bilan his qilish kerak, yaqinligini. Xudoni uzoq zotdek his qilib duo qilmaylik. Ro'baram jumada aytdim. Yoningizdagi odamga qana murojaat qilasiz? Yoningizda o'tirgan odam. Baqirmaysiz, demaysiz. Past ovozda "Oshna zubatchikin bormi?" deydi. "Oshna 10 ming berib tur" deydi. 10 ming berib tur deydi. Nevaram kelyapti, ko'ribdi, yonimda yo'q ekan deydi. Misol. Xudoni ham shunday yaqin his qilish kerak. Uzoqdek his qilmasin, ey Xudo. Xudo do'stimizda bizni. Valiyulladina amanu degan Xudo Qur'onda iymoni bordi, men do'stiman deydi. Endi Xudo bizga do'stlikni e'lon qildi. Endi biz o'sha do'stlikka loyiq odam bo'lishimiz kerak. Loyiq odam bo'lish uchun tasavvur bitasi do'stim deyapti, xiyonat qilyapti. Do'stim deyapsiz, siz g'iybat qilyapti. Do'stim deyapsiz, aldayapti. Siz tomonidan do'stlik e'lon qilinyapti, lekin bu parod qilyapti. Xudo bizni iymonlilar do'sti deb tursa-yu, bomdod qazo qilib tursa, do'stim deb tursa-yu, aldab tursa, do'stim deb tursa, yolg'on gapirib tursa, do'stim deb tursa-yu, cho'ntagida nos yursa, do'stim desa-yu, og'zida sigaret tursa, do'stim desa-yu, kambag'al odam kelsa, mensimay kibr qilsak. Xudo aytayapti: "Sa'alaka ibadi anni", men haqimda so'raydilar sizdan ey Muhammad. Shunda ayting: "Fa inni qaribun", men shuna zotmanki, men yaqin zotman bandalarimga. Xudoni yaqin deb ayting. Shuni butun vujud bilan his qilish kerak, yaqinligini. Xudoni uzoq zotdek his qilib duo qilmaylik. Ro'baram jumada aytdim. Yoningizdagi odamga qana murojaat qilasiz?